Ikkinchi sabab. O'tgan ish o'tdi, ketdi. O'tmishni eslab, u bilan ovora bo'lib siqilish, bo'lib o'tgan ishlarni yana yodga olib turib qayg'urishlik ahmoqlik va tentaklik. O'sha paytda mana qilganimda mana bo'lardi, esizgina. Hozir mana shunaqa qilib o'tirmas edim. O'sha paytda gugut olib qo'yganimda pulimga. U o'tdi ketdi. O'tdi ketdi. U o'ldi, ko'mildi, chiridi, ketdi, uni qaytarib bo'lmaydi. Aqlli odamlar hech qachon o'tib ketgan ishlarni kitobini ochib o'qimaydi. Esdan chiqarish zindoniga tashlaydi, beparvolik iplar bilan mahkam baylaydi, qaytib u yerdan chiqarmaydi. Ustiga nur tushmaydi. Chunki u ish o'tdi, ketdi. G'am qilganingiz bilan orqaga qaytmaydi, qayg'urganingiz bilan tuzalmaydi, eslab jazoga tushganingiz bilan qaytib oldingizga kelmaydi. Inson agar o'tib ketgan ishlarda soyasida yashasa har kuni, bugungi kuni nihoyatda achchiq bo'lib ketadi. Axir daryoda orqaga qaytishini xohlaymizmi? Bo'lmaydi. Osmondan tushgan suv tomchisini qaytib chiqib ketishini xohlaymizmi? Onani qornidan chiqqan bolani qaytishini xohlaymizmi joyiga? Nima? Ko'z yoshni qaytib ko'zga kirishini xohlaymizmi? Alloh taolo o'tgan ummatlar haqida gapirgan. Tilka ummatun qad xolat. U ummatlar o'tdi, ketdi, tugadi. Agar inson o'tmishni eslab, hadeb kechagi kunni gapirib, o'tib ketgan ishlarni g'ami bilan yashaydigan bo'lsa, qayg'uga botib qoladi. Hayotini qo'rquv bilan, umidsizlik bilan, xavotir bilan, bezovtalik bilan o'tkazadi. Qo'rqoq bo'lib qoladi. U ketdi, bo'ldi, o'tdi. Sen jasur bo'lganingda ham o'sha ish bo'lardi ekan. O'tgan ishga o'tmishni ochib daftarini bugun o'qishlik, bugungi kunimizni zoya qilishlik bo'ladi. Omonatga berilgan ozgina vaqtni yo'q qilishga kiradi. Ish bitdi, o'tdi, ketdi. O'tmishni eslab, qaytarib yodiga siqilayotgan odam kimga o'xshaydi, bilasizmi? Nonni pishganini yana tandirga yopishtirmoqchi bo'lgan odamga o'xshaydi. Aralangan to'ponni olib yana aralayman deganga o'xshaydi. Yoki kuyib bo'lgan kulni qaytadan kuydirmoqchi bo'lganga o'xshaydi. Foydasi yo'q bu narsani. Juda ko'p majlislarimiz bir qismi shu narsa bilan ovora. Eslaysan, mana bo'lganda, o'sha paytda mana qilmaganingda mana bo'lmas. Unday bo'lganida mana bo'lmas. Kerak emas u narsalar. Insonlar ortga qarab o'girilmaydi. Shamol oldiga esadi, suv oldiga qarab harakatlanadi, karvon oldiga yuradi, hayotning sunnatiga xilof ish qilmaslik kerak. Kechagi kun o'tdi, ketdi. Baxtli bo'lishlikning birinchi sharti fikr qilaylik, shukr qilaylik. Ikkinchisi o'tgan ish bo'ldi, ketdi. Uni qaytarib hayotga qaytarmaymiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.